Tagizni tozalashni bilmaysiz, biroq tagiga tegmang. Kim qo'lida abdastni ko'tarib kirib, mustahab qilishni qoidasini bildi. Kim tahoratni yaxshi qiladi, kim g'usulni niyati bilan biladi, kim vaqtida turib ibodat qilyapti. Birodar nomidan gapirmang, avval o'zingizga aql qiling. Voy, mushrik deyman-da men. Avval o'zingizga javob qiling siz, eni katta keting. Tilingizga qiling. La ilaha illalloh dedingizmi? Shuni isbotini qiling. Muhammad Rasululloh dedingizmi? Shuni isbotini qiling. Mu'minman dedingizmi? Isbotini qiling. Hech yo'q odam odilona qarang. Kunduzni kecha qilib berayotgan, kechani kunduz qilayotgan fasl, yer, osmon, tog', quyosh, oy, butun borliqni, mahluqotni, mavjudotni bizni xizmatimizga Xudo qo'yib qo'ysa-yu, shuni ko'rib, shundan foydalanib, shunga qulluq qilmasangiz, shukr qilmasangiz, chukcha o'lgan Xudoga shukr deydi. Chukcha, o Yakutadagi chukcha degan millat ham Xudoga shukr deydi. Nahotki ham shu chukchachalik bo'lmasangiz-da. Yerdan chiqayotgan giyoh subhanalloh deb chiqar ekan, bir machin, bir semizot, bir o't giyoh yerdan chiqatib subhanalloh, ey Alloh sen poksan der ekan. Shu bandai bechora 70 kilo go'shi bor. Hamma yo'ni yevoradi, ichvoradi, kiyvoradi, hamma yo'ni ko'rvoradi-yu, shu subhanalloh deyamasa kimsan deysa kimsan? Yana aytasiz, biz ichmaymiz, chekmaymiz, ko'nglimiz toza, to'g'ri borib to'g'ri kelamiz, birov bilan urushmaymiz, talashmaymiz. Molam shunaqa, to'g'ri borib to'g'ri keladi, urushmaydi, talashmaydi. Arg'amchini soqiga bo'ylab qo'yvorsiz, yaylovga chiqib o'tini yer, elini sutga to'ldirib, birovni tepmaydi, tishlamaydi, usmaydi, g'iybat qilmaydi, yolg'on gapirmaydi, ibodat ham qilmaydi. Ona omolam bir, mana omolam bir. Uni dumi bor.